uzoq pasayishdan so'ng dollar kursi yana ko'tarilishni boshladi. Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki xorijiy valyutalarni o'zbek so'miga nisbatan 29 dekabr kuni amalda bo'ladigan qiymatini belgiladi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 25 so'mga oshib 11195 so'mni tashkil qildi. Bundan ko'rinadiki 100 AQSh dollari 1,119,557 so'mga teng bo'ldi. Yevro kursi birozgina ko'tarilib 11,908 so'm etib belgilandi. Unga ko'ra 100 yevro 1,190,873 so'mni tashkil etmoqda. Rossiya rubl kursi hamon pasayishda davom etmoqda, xususan 1 rubl 2 so'mga arzonlab 157 so'mni tashkil qildi. Bundan ko'rinadiki 1000 Rossiya rubli 157,430 so'mga teng bo'ldi. Eslatib o'tamiz, hurmatli kuzatuvchilar, ushbu belgilangan valyuta kursi Markaziy bank tomonidan belgilangan bo'lib, sizning Rossiyadan O'zbekistonga dollar hamda rubl jo'natish kurslaringizdan va tijorat banklaridagi dollar hamda rubl ayirboshlash kurslaridan farq qiladi. Shuning uchun izoh yozayotganda e'tiborli bo'lishingizni so'rab qolamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.